Мен поптум, мен хакимиятидан, мен бизге огохлантирмастан, бирдениге уларга қарор чиқариб беришди. Уйимизда об қўяпти бойлар. Турдалиев Элмирожа катта рол ўйнаяпти бағда. У бошқа кишига ҳокимият орқали сотиб турса. Бир-иккита туялар бор экан, пули бор экан. А бизга ҳокимимиз бўлса, бизга ҳам документ қилиб беряпти, уларга ҳам. Қани қайда бор ҳақиқат? Жой йўқ, қайда яшаймиз? Уйимизни бузиб, бизни ҳайдаб чиқармоқчи бўлиб турибди улар. Шунча ерларда солиғини неча йиллардан бери тўлаб келяпсиз. Ҳозиргача керак бўлса тўляпсиз. Уйни бузасан, бедан чиқиб кетасан. Шу гап бўляпти холос, биз қайга борайлик? Ҳа энди президентга чиқдияпти. Президентга чиқишга бизни хурбимиз етмейди. Ўзбекистонда қани ҳақиқат? У ҳаққатга қарайдиган одамни ўзи кўрмаяпмиз биз. Энди бойларга ташлаб ерди ҳаммамиз қамоқлар чиқиб кетиш керакми? Энди қаерга борайин, илтимос, президент, бизга ёрдам беринг. Қани ўша президент менга ёрдамга келсин халқига. Алло, ассалому алейкум. Мен шу көрүп турган бо'g'di. Мени Худо раҳмати дадам 56-йил Фирол йўли қурилишига қатнаб, кери кўчиб келганлар. Мен ҳам мана шу ерда 59-йил шу ерда туғилганман. Ҳозир мен 63-га тўлиб, шунча укаларим, дадам ҳам 1971-йил бандалик қилдилар. Ундан кейин укам, онам, укам ҳаммамиз биргаликда обол расиш учун дарахт экдик, нима қилдик? У замонларда от, эшак жо көп эди. Қорғлаб, мен боғды яраттык. Мен ҳозирги кунга келиб, район ҳокими бошқа адамга нима чиқариб бериб турибди. Қарор. Ассалому алайкум, мен Абдухолиқов Собиржонман. 1970-йилда мен шу ерда туғилганман. Мен туғилган вақтда болалигимда бу ерларда онча дарахтлар бор эди, ёш ko'chatlar edi. Mana ota-onam katta bog' bo'lgandan keyin, ko'zga ko'ringandan keyin, va pop tuman hokimiyatidan va bizni ogohlantirmasdan birdaniga ularga qaror chiqarib berishdi 2010-yilda. Biz keyin pop tuman hokimiyatiga biz ham yer bizniki deb ariza tashlasak, bizga ancha qarshilik bo'ldi. Keyin xalqaro inson huquqlarini himoya qilish tashkiloti orqali bizga 2013-yilda qaror chiqarib berdi. Bizning qarorimizni keyin 2018-yilga kelib, Namangan viloyat prokurori protesti bilan yana bekor qilishdi. Protest 2017-yil 15-fevralda chiqqan bo'lsa ham, oradan 1 yil o'tib 18-yil 26-fevralda keyin muddati o'tgan bo'lsa ham, qonunlarga zid ravishda bizning qarorimizni bekor qildi. Hozir mana bizning uyimizni об қўяпти. Бунда ҳали Поп туман ҳокимияти юристи Турдалиев Элмирожа катта рол ўйнаяпти бағда. У мен биз бу ерда қанча оиламиз билан яшаб, тирикчилик қилиб, бу ерда болаларимизни нима иш билан ўзимиз-ўзимизни таъминлаб келяпмиз. Шунга шундай бўлса ҳам улар бу ерда ҳозир камида 60-70 киши оила ишида яшаб, тирикчилик қилиб келамиз. Шу бизнинг меҳнатимизни қадрига етмасдан мана биз боғларимизни тортиб олиб, қандайдир бир нима qilib olyapti. Bir boyvachilar ular sotish maqsadida qilyapti. O'zi mana qancha mana eshiklarga yozib qo'yapti. Sotiladi, sotiladi deb. Endi bu qanaqa haqiqat bu? Mana bizni tayyor yashab turgan bog'imizni, tirikchilik qilib turgan bog'imizni olib olib, boshqa kishiga hokimiyat orqali sotib tursa. Hurmatli Shavkat Nuramovich prezidentimiz, biz sizga murojaatimiz shuki, mana shuncha bog'ni yaratdik. Mana shu bog'ni orqasidan mana tirikchiligimiz shu. Boshqa qiladigan tirikchilik yo'q bizda. Shu sababli sizga murojaat qilyapmizki, shuncha bog'ni qildik, rog'ni qildik, bu yerda bog' qilishni o'zi bo'lmaydi. Tosh hamma yoq tosh teraverib, tosh teraverib, mana nechta odam shu yerda bog' qilamizda, mana oilamizdan o'tib ham ketdi. Ana qolganlar shu yerda yashaymiz desak, endi biz eshak, eshakda ishlab, ana endi qaydagi bir-ikkita tuyalar bor ekan, puli bor ekan. Qayga borsak, pulni bosyapti-da. Ha bizning hokimimiz bo'lsa, bizga ham dokument qilib beryapti, ularga ham. Qani qayda bor haqiqat? Bunga unda qaraydigan odam bormi yo'qmi shu dunyoda? Ha biz nima qilishimiz kerak? Endi shahar chiqib ketib, asfaltda yashaymizmi endi? Mashina bosib ketaversa endi boshqa hech qanaqa variant qolmayapti. Bu yerda bizda unda yashashga huquqimiz qolmayapti. Qayerga borishimiz kerak? Qani bizga joy ochib bersin bo'lmasa. Joy yo'q, qayda yashaymiz? Bu hech kim qaramayapti. Kelyapti. Ha uyingni ko'chirasan, bog'ingni ko'chirasan. Bu yerda bitta bog', bitta ko'chat ko'karish osonmas o'zi asli. Yerni chopgan odam biladi, tosh qancha toshlar chiqib ketadi. Ha toshni maydalab endi ko'zga ko'ringandan keyin qaydagi tuyalar kelib olib bizga endi davay uyingni ham ko'chirasan, bog'ingni ham ko'chirasan. Men bu yerda olaman de, sotaman de. Ha bu yerlar hammasi dunyoda nima O'zbekistonda yerlar sotilib ketish kerakmi yo? Bog' yaratib turib yashash kerakmi? Biz jannatga aylantirish kerak mana. 2010-yilda mana bog' yo'q edi pashta mana. Shuncha darajaga olib keldik mana ko'rib turibsizlar. Ha bu bog'larni endi yo'q qilib ular sotmoqchi. Ha bunga qaraydigan bir tashkilot bordir. Ha bizga yordam bermasangiz bu biz ko'chada qolib ketyapmiz. Hurmatli Shavkat Miromonovich, mana bizda mana oilaviy nimalarimiz mana biz
Hakikaten 59 yıl, 60 yıldan bir maşette yaşayıp faydalanıp geliyorken boğumuz, tırıkçılığımızda maşette anımaklığımız. Kayır'daki bir tadbir korman deyip 2013 yılda kuruluğa karar tekken eken, lakin kararda hakiki masliği ne korunup duruptu da. Korunup duruptu ki, o pop tuman hakimi bizge kararda çıkarıp, kızıl çizilirler bilen, sizdirip yerip ajratilgan yerdi. Namangan viloyat prokurori o'zini yasama nimalari bilan qarorlarimizga bekor qilishga nima qilyapti-da? Bunga menimcha aniqlik kiritadigan odam nima kelish kerak bu? Bizni bir 11 yildan buyon sarson qilib, aqa-baqa yugurtirib, bu orqasida korrupsiya turgani ko'rinib turibdi, nima bo'lib? A mana biz yerlarni 2013 yil kelib turib biz bobomdan qolgan yerlarni mana biz kadastr qilib, dokumentlashtirib, o'zlashtirib nima qilganimizdan keyin mana 2018 yil prezident farmoni bilan noqonuniy qurilgan uylarni dokumentlashtirilsin degan farmon bilan biz dokument qildirganmiz. Uylarimizni kadastr hujjatlari hamma yo'g'i joyida 2017 yilga kelib turib, qaydandir Tinchlik qurilish degan firmasi paydo bo'lib, bizlarning yerimizni ustidan kadastr qilib olyapti-da. Bu qonunga to'g'ri kelmaydigan yerdi. Biz mana bog' qildik, obod qildik, joy qildik, lekin qayerdandir kelib turib uyimizni, joyimizni tadbirkorman deb tortib oladigan odamlarga bir chora ko'ringlar. Qonuni qani, bu yerda haqiqat qani? Korrupsiya yo'qotish kerak deydi. Korrupsiya, hamma yoq korrupsiya bo'lib turibdi-yu. Kim yo'qotadi buni? Sarson bo'lib yuraveramiz biz. Qachongacha yuraveramiz? Men bitta yerda necha kishiga qaror chiqarish mumkin? Men Pop tuman hokimiyati bizni uyimiz, joyimizga qaror chiqarib, uni ustidan yana Tinchlik qurilishi MTJ'ga ham qaror chiqaryapti. Orada ular qandaydir puldorlik qilyaptimi, bir nima qilyaptimi? Ular sudga berilgan sudda biz ustimizdan g'alaba qozonib, bizni uyimizni o'zi buz, ya'ni o'zi men yangi yildan boshlab uyni buzishga sudga ariza berganmiz. Ular hozir uyimizni buzib, bizni haydab chiqarmoqchi bo'lib turibdi ular. Mana bu shu yer mojarosi bo'yicha sudlar bo'lib o'tdi. 2018 yilda Namangan viloyat sudi haqiqiy adolatni qaror toptirib, bizga yerimizni qaytarib berdi. Ular undan keyin Andijon viloyat sudi ham bizga haqiqiy adolatni qaror toptirdi, bizni yerimizni qaytarib berdi. Shundan so'ng hali u firma tomonidan Oliy sudga murojaat qildi. U karantin vaqti bo'lib qolib, shu 2020 yilda Toshkentda nima ish qildi bilmadik. Shu Namangan, Andijon viloyatlari chiqargan qarorlarni shunday bekor qilib tashladi. Bu qanday bir adolatsizlik bo'ldi, bir biz o'zimiz ham tushunmay qoldik. Kassatsiya qilib qayta ularga nima qilamiz desak, karantin vaqti, biz hujjatlarni qabul qilmaymiz deb qilinmadi. Orada mana karantinlar sal yumshagandan keyin borganimizda endi muddati o'tdi deb bizni hali arizalarimizni qabul qilmadi Oliy sud. Qani bu yoqda bir adolatni bir o'rnatishga bir amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Shuncha yerlarda soliqni necha yillardan beri to'lab kelyapsiz, hozirgacha kerak bo'lsa to'layapsiz, hech kim bunga qaramayapti-ku. Ha bo'pti, yer ularga o'tdi, to'lamanglar demayapti. Ha olyapti, nabir to'la deb kelib uyimizga turib olyapti. Ha shuncha qilgandan keyin uyimizni qoldirib yesin, nima qayerga ketyapti bu haqiqat? Hech kim ko'rmayapti bu haqiqatni. Ha kimga borsa esa pulni to'la, pulni to'la. Hech kim aytmayaptiki soliq to'lamanglar. Yer ularga yo'q, unaqa gap ketmayapti. Faqat kelasan bog'ni buzasan, uyni buzasan, bedan chiqib ketasan. Shu gap bo'lyapti xolos. Biz qayga boraylik? Biz bu haqiqatga ishonmay ham qo'ydik. Mana katastr bizga nima qilib berdi? Katastrda Alloh taolo mana shunday qilib qo'yibdi katastr. Mana katastr orqali yashab kelyapmiz. Ha katastrga borsak unisiga bor, unisiga borsak bunisiga bor. Ha endi prezidentga chiqdiyapti. Prezidentga chiqishga bizni qurbimiz yetmaydi. Ha biz qayerga chiqishimiz kerak endi? Ana shunday qilib ko'chib ketib yerdan desa ko'chib ketishimiz kerakmi? Bundan ortiq o'sha yashashga O'zbekistonda qanday haqiqat? U haqiqatga qaraydigan odamni o'zi ko'rmayapmiz biz. Mana necha yildan beri, mana 12 yildan beri yuguryapsizki, hech kim nima qilyapsan demayapti. Otangga bor, onangga bor, bormagan joyimiz qolmadi bizni. Oxirgi majbur bo'ldik, mana hokimiyatga murojaat qilsak, ha u deydi, unisiga borsak bu deydi. Oxiri Toshkentga bordi-da, Toshkentga borsak, ha prezidentga qog'oz qilaman desak, kirishga hech qanaqa nimamiz yo'q ekan bizni, vakolatimiz. Ha bunga kim qarash kerak, kim yordam berish kerak bizga? Biz to'rma to'ri chiqib ketishimiz kerakmi shu O'zbekistondan yashamasdan turib? Endi boylarga tashlab yerdi hammamiz, qamoqlar chiqib ketish kerakmi? Yerimizni mana tortib olishyapti. Bu uchun nima qilish kerak, qayerga murojaat qilishni ham bilmayapmiz. Shuncha yil mana kelin bo'lib tushib, mana shu yerda bolalarimni katta qilib uyli joyli qildim, endi qayerga murojaat qilayin? Endi prezidentga borolmasam, kimga aytishni bilmasam dardimni, endi qayerga borayin? Iltimos prezident, bizga yordam bering.
uyumuzda op qo'yapti boylar. Hadasirimiz bor, qarorlarimiz bor, biznikini bekor qilib tashlayapti ular. Kimga murojaat qilaylik endi? Qani adolat? Qani yangi O'zbekiston deb yashayapmiz, yangi O'zbekiston bizga yordam bersin. Qani o'sha prezidentim menga yordamga kelsin xalqiga. Qachongacha ezilib yashaymiz? 12 yildan beri yuguraman yerimni orqasidan. İltimos prezident bizga yordam bering. Mana qurilish nimasi mana Orol firmasiga 2010 yilda qaror chiqarilgan bo'lsa, 2013 yilga chiqqan bo'lsa bizga qaror qurilish me'yori bo'yicha 3 yilda mana bu qurilishni qilib, joyni nima qilib, ular davlat nimasiga topshirishi kerak aslida. U bizga qonuniy qaror chiqarib yerimizni dokumentlashtirib bergan. Ular noqonuniy ravishda qurilish qilmasdan yerni sotish maqsadida bizni yerlarimizni nima qilib sotish maqsadida qilganda bu hech qanaqa qurilish ham qilgani yo'q. Qurilish qilgan, qanaqa qurilish qilgan? Bitta uyni qurib qo'ygan. Men uy qurdim, kempingim tayyor bo'ldi deb topshiryapti. Unga Pop tuman hokimi 2018 yilga kelib turib, Orol firmasi o'shani ham Orol firmasi qurgan uyni. Tinchlik firmasi uy qurdi deb Tinchlik firmasiga yerni kadastr qilib beryapti. Qani adolat, qani haqiqat? U kadastr qayerga ishlayapti, qarayapti? Hokimiyat qayerga qarayapti? Bir hokim bir yaxshi kelib o'rganib, mana bu qurilish qildi, bu davlatga xizmat qiladigan joy quryapti. Qaramaydimi bu? Qanaqa joy qurding? Nima qilding? Qayer kimga foydasi tegyapti u qurilish endi? Bir degan odam yo'qmi bu? Respublika miqyosida bu shunday odamlar o'rtada sarson bo'lib, sargardon bo'lib yuraverish kerakmi?